Bir ayol vafot etibdi. Yaqinlari uni qabrini ziyoratiga borishganida qabrdan bir ajib yoqimli atirgulni hidi kelardi. Juda ham bir yoqimli is. Boyagi odamlar bundan ta'sirlanib erini huzuriga borib, "Ey falonchi, ayoling qanday yashagan edi? Uni qabridan juda bir shirin hid kelyapti-ya." Boyagi erkak javoban, "Ey mashaalloh, Alloh uni qabrini nurga to'ldirsin, meni ayolim soliha bo'lgan edi. Har tunda u Mulk surasini o'qib keyin uxlar edi. Balki mana shuning sharofatidan uning qabri mana shunday xushbo'y hidga to'lgandir. Meni ayolim Mulk surasini o'qib yotar edi," degan gaplarni aytgan ekanda. Nima demoqchimiz? Kunda ozginadan vaqt ajratsak ham yodlab qo'yamiz. Bilamiz, Mulk surasi qabr azobidan panoh beradi. O'rtoqlar, videoni yaqiningiz bo'lsa, opa singillaringiz bo'lsa tashlab qo'ying, yodlab qo'yishsin. Junaqa qiyin ish emas, u ozginagina sura. Albatta foyda keltirgan bo'lsa videorolik, xursandmiz.